eng oliy sifatda bo'ladi. Mana eshiklari ochilib yopiladi bemalol. 3 kun, 4 kun mobaynida 30 kilo, 40 kilo rasxod qiladi. Avtomatik tarzda ishlaydi bu. Miya shunaqangi kuchli xotiraga egaki, Yevropa standartiga javob beradi. Buni afzalligi, bu hech qaysi katta yo'lda yo'q narsa. Bu mana mashinaning rezinkasidan qo'yilgan. Ko'pchilikda savol tug'iladi, portlab ketmaydimi? Bu katta yo'limiz Fabian 40 kilovatlik katta yo'limiz Konya shahrida chiqadi. 25 yildan beri katta yo'l ishlab chiqaradigan zavod, katta zavod. Bu zavodimiz chiqargan katta yo'llarini sifati eng oliy sifatda bo'lib, ishlatishga juda qulay va sodda. Ichlari turli list bo'lgan. Mana birinchi nimasi, xonasi, mana eshiklari ochilib yopiladi bemalol. Buni tozalash uchun mo'ljallangan. Bu yerda ko'mir yonadigan joyi. Bunisi ko'mirda axlatini olib tashlaydigan, kulini olib tashlaydigan joyi. Bu tomonda ko'mirni solish uchun bunker joylangan. Buni afzalligi ko'mirni solib qo'yib, 3 kun, 4 kun mobaynida pechkaga, u katyo'lga yoniga kelib tozalab nima qilish shart emas. Bunkerimizga 150 kilodan 125 kilodan 150 kilogacha bo'lgan ko'mir sig'adi. Bu katyo'limiz 300 kvadratgacha bo'lgan joylarga mo'ljallangan. 40 kilovatli 300 kvadratgacha bo'lgan joyda bu 30 kilo, 40 kilo rasxod qiladi. Boshida 5-10 kun 50 kilo, 100 kilo ham rasxod qilishi mumkin. Sababi uyda, o'sha xonalarda to'liq holda isib, o'ziga kelib olishligiga vaqt ketadi. Unda ko'mir ko'proq rasxod qiladi. 5-10 kundan keyin o'zini o'sha darajasiga, masalan 50-60 gradusga qo'yiladigan bo'lsa, 30 kilo, 40 kilo kuniga rasxod qiladi, sutkasiga rasxod qiladi. Bu katta yo'limiz mana miya qismida programmalar joylangan. Bu yerda gradusni mo'ljal nima qilish mumkin, nazorat qilish mumkin. Ko'mirni qancha kelishini nazorat qilish mumkin. Har xil funksiyalari bor. Avtomatik tarzda ishlaydi bu katta yo'limiz. Keyin bu svet o'chib qolib, masalan, qayta yonganda ham miya shunaqangi kuchli xotiraga egaki, qayta programma qilinmaydi. Yana o'sha joyidan davom ettirib ketaveradi o'zi. Ko'mir katta yo'limizni ichida mana listlari turli listda bo'lgan. Turli list ham Yevropa standartiga javob beradi. Mana atrofidagi tununkasini ichi ham o'ziga yarasha steklavata bilan zashta qilingan. Issiqlik chiqmaydi bundan. Ko'mir katta yo'limizga 4 metr, 6 metrgacha bo'lgan nima qo'yiladi. Dimoxodlar qo'yiladi. O'shanda yaxshi tortib, chiroyli ishlaydi. O'zini mana shu bitta tok bilan hamma sistemani boshqarish mumkin. Bunga bitta stabilizator qo'yiladi. Обязательно shart, qo'yilmasa bo'lmaydi. Bunda o'ng tomondan ham chiqish-kirish joyi bor, chap tomondan ham chiqish-kirish joyi bor. Buni afzalligi, qaysi tomoni qulay bo'lsa, o'sha yerdan montaj qilish mumkin. Ustalar uchun, bu santexnik ustalar uchun juda qulay joylashgan. Orqasida tagida ventilyatsiya sistemasi bor. Bu ventilyatsiya sistemasi juda yaxshi alyumindan qilingan. Ancha-munchaga buzilmaydi. Bunda обратный klapan degan narsa bor. Bu hech qaysi katta yo'lda yo'q narsa. Bu ruchnoy holatda ham yoqish uchun mo'ljallangan. Svet o'chib qolib, mana 5-10 soat o'chib qoladigan bo'lsa, mana shu narsani buraydi, bu yerda ochib qo'yadi, havo kirib yonaveradi. Endi buni afzalligi hech qayerdan havo kirmaydi. Mana shu joylariga ham mana mashinaning rezinkasidan qo'yilgan. Hech qayerdan havo kirmagani hisobiga yaxshilab yopiladi. Mana orqalari ham eshiklari ham juda zich yopiladi. Zich yopilgani hisobiga buni gradusga qo'ygandan keyin svet o'chib qolsa, ko'pchilikda savol tug'iladi, portlab ketmaydimi? Portlab ketmaydi. Mana shu обратный klapan degan narsa bekiladi. Hech qayerdan havo kirmaydi. Hamma joydan havo kirmagani hisobiga o't o'zini o'zi o'chiradi. Keyin svet kelib, yana davom ettirib ketish imkoniyati bor, bunda mavjud. Hammalaringga tavsiya qilamiz. Maza qilib olib, yillab, 10 yillab, 20 yillab ishlatish mumkin katta yo'limizni. Sizlarga ham olishlarini tavsiya qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.